Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Очередной ПЧМ larni qaranglar. Стеклянный ayna вообще mazzada. Стеклянный eshik. Паровоз печка, немецкая система, 3 оборот. Qorasuv, Zarbaliqmi, shunday ayil. Газоблок bu shuga jasab berdik. Duvaldan kichkina bunday chiqqan. Arqa jag'i tegiz bo'ladi. Inshaalloh. O'shunday стеклянный eshik bo'lsa, aynakdagi eshik bo'lsa 40 ming so'm bo'ladi material ichida. Uyni esi местан ровно 1 metrga 220 qilib rastlab qo'yish kerak. Anan 150 lik asbest olib qo'yish kerak. Qolgan materiallarni olib kelib jasaymiz. Регулировка lar ishlayotadi inshaalloh. Mana aynak уже oqaryotadi. Tandirni singari bo'lib manaki. Mana на место.